Şüvet işgözleri var mı? Şüvet işgözleri. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Bugün hürmetli tomoshabinlar. Haftaning eng çarşamba günü 9 oktyabr 2024 yıl. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashil mahallasidamiz. Anvar akamizga hurmatli tomoshabinlar. 7 bosh yaxshi xonajonlardan kelgan. Chiroyli ma'lumotlar sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, fikr-mulohazalar, kommentariyalar qoldiringlar. Shved olaman degan akalarimizga mana shu uchalasini bir joyda tavsiya qilaman. Agar yo'q, menga sal yirikroq variant bo'lish kerak desalar, mana bu ikkalasini ko'ringlar. Bu tomonda akalar bitta nemis ta originali bor. Haqiqatdan ham bir olib baraka topadigan o'z kallalaridan bir bahosini berib qo'yasizlar. Narxlari aytilaveradi akalar, savdosi bor, aytilgan narxni ichida vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Boshqa vodiydan tashqari Samarqand, Qashqadaryo, Xorazmgacha bo'lgan masofalarga ham kelishilgan holatda dastavkalarni murosa qilinglar. Assalomu alaykum. Anvar bey aka, qalaysiz? Charchamayapsizmi? Mollar sifatchalarini olib qo'yibsiz aka. Ajoyiblar. Voy mashalloh. Ko'rsatdim, shvetlar. Akalar, obunachilar endi aytishadi-da. Hali 25 million chiyapti, 30 million chiyapti, yo 20 million tepasidagi sigirlarga hammani ham nima deydi? Imkoniyati bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Sekingina sigir qo'yaman degan akalarimizga bittalab olmalaringlar. İmkoniyatlaring bo'lsa uchalasini olinglar. Bir yildan keyin bitta xirmon ko'tarasizlar. Bu tomonda sal yirikroq variantlari bor akalar. Narx ham sal o'ziga qarab qo'shiladi. Endi imkoniyatdan kelib chiqib savdo qilaveradi. Gap yo'q. Qaysindan boshlaymiz aka? Qaysindan shu birinchidan boshlaymiz. Dastavkalar qilib berilyapti aka, qilib olinglar. Kelishini yo'lga qilaveramiz O'zbekiston bo'yicha. Ha, O'zbekiston bo'yicha ham akalar muammosi yo'q. Shvetda o'z ishqbozlari o'zi biladi. Bu mollar issiqqa, sovuqqa chidamli va yiliga bola berish tomonlama ko'pchilikni qiziqtiradi. Lekin mana bu nemis ham zo'r aka, o'tinchi aka. Bu yoshi qanaqa buni? Yoshi qochadi-yo'q. Qochishga kelganda? 2 yoshi. De, mana bunday varaqlangchi. Nemis original akalar, yerga yaqin varianti. Lekin bo'lganda ham molda ham mol bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Sıra tavsiye kılama, bitti olamam diye gelirken de hadi geliştirip bitti de dönün ekeğimiz. Yapın. Hop. Uzgat oraya mı? Vadi böyle bir orca. 17 yarım yetkizdir bir oranı. 17 milyon 500 mi? Koya yakın burası kılığımız kem gitti yutan. Elbette ake, bir iş kısa görmeyin mi ake? Kana iş kısa. Yakın kılıp. Sıra çıkıp asla ötüydü yakalım. Çıkmasa buldu. Vadi bunu 17 milyon 700 lira veriyor. 500 lütfen. Can aka. Yakın yakın kalın. Dastap gelsen var mı ki? Dastap gelsin var da öndüm. Yakın rahat. Okul işi olsun geliş abi. Ha, ona... Uzgar açıda. 16 yarım dese gömeği mi? 16 yarım dese ciddi. Tiz satılıp git kolay da. Satıl işlenim. Memnun da okulayın. Şimdi ahlardı farkı oldu mu? Hurmat Tomaş abi de. Başına otur. 16 yarım da kendi paçını da gelin. Şunu arzan etseniz bu olur nereye derim kettim. Yok ki onu altı yarım. Sile biraz. Sile biraz. Destep gelsi var. Ekele tepsi yakalama. Allah olası 16 yarım bile kemi var. Bir maldı var. İşk oğaz yani. Mal oğaz ben deydi. Ekele aramız bu derdi. Maştır işte görüyordu. Öyle bile dedim. Ben de gidin. Tepsi yakalama ekele. 16 yarım bile kemi var. Allah olası tırı güvezdi ekele. 350-370 kilo yan yolda da kelerdi. Bu kimdir nima qilishmas? Taxminan dedi-yu, primerni kilos 16 yarim. Manbichi. Xo'p, bunisimi? Mana bunday qiling buni. Nariga-lekin o'ta o'tkir mol. Boshqa narsa. Tiqdor o'tkir narsa bu. Biz vodiyda nima deydi? Peshiroq deydi ko'pchilik nimalar, lekin kuchli mol. Manbichi. Bunisi 13 yarım milyonga vodiy bo'ylab boraveradi. He, pul arzonroq degani. Boshni bo'yi ham, nimasi ham farq qilmaydi uncha. Endi zotida chi farqi bor. Lekin bu ham akalar bitta xo'jalikda o'ynatib beradigan sigir bo'laveradi. To'g'rimi aka? Bo'laveradi. 13 yarim sigir berasiz. Yo'q, bo'ladi yo'q narxi. Jon aka. 700 lira beramanda, vodiy bo'la o'sha narxni ichida. Kim unadi men? Obrorizda obunachiman desa, xayrini qilib beraman. Beraman. Xayrisiz ish bo'lmaydi. Shvetlarchi aka? Shvetlarni uchalasini bir joyga ko'rsating. Uchovini bir joyga olib chiqing. Uchalasini akalar
Perle balı degan ekan. Uchalasi ham bir-birida güzel. Qo'ng'ir rangli. Maşallah. Mana bunlar. Nima desa ke bularni? Uchu bir joyda 41 million so'mga vodiy bo'yiga yetib boraveradi. Qana bular bunda? Endi desak ham 14 dan bo'ladi. Uchu bir joyda bo'lsa. 14 yarim dan bo'lgan taqdirda 14 yarim dan bo'yanda 41 Ha, 13 yarim dan bo'lganda qara bo'lganda 13 million 333 ming dan bo'ladi. Ha, 13 yarim dan bo'ladi. Yetib boradi onlar uchu bir joyda. 1000 dan deb ola olasizmi? 1000 dollarda. 1000 dollarda sen bo'ladi. Asal oladi-da. Tez sotib. Uni olsa o'sha narxga yetkizib beraman. Bo'ladi aka. Lekin addenni suvda bo'ladi. Qarang aka. Akalar mana bu narsada 15 dan kelsa keyin tushib berish yo'q. Bo'ladigan itlar. 1000 dollardan cho'lasi yetib borsa vodiy bo'lib. Ya 1000 dollardan cho'q qoplamay qoladi Abrorjon. Cho'lasi bir joyda. Yetirichiligi ham bor-ku. 1000 dollardan cho'q qoplamay qoladi. Ustidami? Telefon qilishaversin. Ha endi siz kelishasizlar o'ziga. Kelishamiz. Akamiz 13.5 dan deyapti. Endi men 1000 dollardan aytay deyapman. Og'a sizlarni qullaringni. Lekin mollar zo'r, ertaga sotsalaring ham sigir qilib ha aka. Oma insof sari aytayapman. Jarda qilib o'rgangan shu panjani. Xo'p. Mollarda bo'ldi aka, unaqa qilmang. Mollarda nuqsoni yo'q. Bo'ylari necha? 1.25. Bo'ylari 1.25, 1.30 hamma bilan. 1.25 oldi. 1.30 ga yaqin o'rtasi chiqadi. 1.30 plus minus. Xo'p. Men bilan shu bular katta ekan bular. Bular oq yelim bo'ladi o'zi-yu. Mana shularni. Bular qochganmi, qochmaganmi? Bunisi qochgan, qo'ygan. Marini o'zim qo'ydim. O'zingizga qochdi? Buni o'zim qo'yib qo'ydim. Sementar bu qoya qo'yib yuboruvdi, shvet o'sgani. Yiyib rech qilib. Bunisini egasi o'zi qo'ygan ekan, chorli gumoni bor. Shalpang quloqni qarang. Nech pul bular aka? Jupimi? Kelishtirib yapay. Kelishtirib ayting, bundan so'ramaysizmi? Endi qarang, men o'zim uchun so'ramayman. To'g'ri, o'zing uchun so'ramaysiz. Mana kelishtirib aytaman-da. Yaqinroq olsa tez ish bitib qoladi. Yaqinroq, lekin 35 millionga vodiy bo'ylab boraveradi. 17 million. 17 million 500 ming so'mda. Mana aka. Tirik vazn akalar. Ama lekin bu 370 kilo, 350 kilo tepasizda chiqadi akalar. 350 tepasi, 370 plus minusi bor. Lekin bular o'sha kelgan. Ikkalasi ham bu qo'yga qo'yilgan ekan. Narigisini egasi o'zi cho'li gumoni bor degan. Mannisi bu qatalog'ni men o'zim qo'yib qo'ydim. Chaynalib turishini qarang. Tishi bormi la kurakchi? Manniki bor bu endi bizar. Mana bu cho'lasini 1000 dollardan deganimizda ketardi. Xudo xolasa hozir ham ketadi ku. Nima dardman, telefon qilishaversin ku. Bo'ldi. Murosa ham ador ekan. Shu paytga chatgan, sotganmiz u. Hammasi ham yaxshi ekan ekan. Endi o'ziga qaramna. Hammasini bir joyda olamasmi? 100 millionga Samarqandgacha yetkazib beraman. 7 tonni. 7 tonni. Bir joyda. Bir joyda siz ketib Samarqandga. Qarang, tubish bor. Yetib borish. Mana kurakchi yo'q ekan, hurmatli do'stlar. Mana. Kurakchi yo'q. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. O'z chaydan turib. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. O'tkizgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Kelaveringlar. Chiroyli qilib kelishtirib qilib beraveradi. Narxlari savdolashiladi, kami bor ekan. Sog' bo'lasizlar, o'tkizgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.